слушай меня сюда, шакал! Если ты срочно не решишь все мои вопросы, я тебя просто урою! Aka, ana shuning uchun ham Alini Angliyaga malaka oshirishga jo'natish kerak. Shahar bedarvoza ekan. Nega sababi qizumasma? Dadang qora qarg'a edi. Lekin qarg'alar 1000 yil yashaydi. Kechagi bo'lgan voqea uchun uzr. Odamlarning ayoliga o'xshab yashagim keladi. Atrofingda shaqollar o'zadi. Har kim taqdirini o'z yozadi. Tushmasga. Ke, bolajonim. Ke. Vaqtingiz qolmadi. Meniki ham. Hammasi chigal. Hammasi xato. Xato ustiga xato. Hamma yo gumon.